Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Vessalâtu vesselâmu alâ hayri halkihi Muhammed ellezî senne lenâ kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşe'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah'a hamdü senalar bolsun ki Ramazan ayının uluğ keçelerinden biri de sizlerinin Endülüs namli cami mescidlerinizde teravih namazı devamında marifi sohbet otkazışımızga müyesser kıldı. Daima takdirlenganimizdek bu sohbetler elbette siz bilen biz mumun musulmanlar için juda zarur. Dinimiz, diyanetimiz, şeriatimiz, özümüzni, elimizni, yurtimizni faydasını demek düşünüp yetiş, çünkü muvafık amal kılış için nihayette zarurdur. Ötken sohbetlerimizde bizi cemiyetimizde başka cemiyetlerge okşap, sağlık, selametlik doğrusudaki kılınıyatken işlerde bazı bir falbimmede, bakşimmede, kinnacımıda, ilgirmıda, yana şunga okşagan adamlarını aldab, pulunu alıp, sağlığa zarar yetkazadiganlardan çetlenip, şeriatimiz korsatması boyunca tıbbga müracaat kılışımız, mutaxassis tabiplerde davalanışımız zaruratını aytib ettik. Bundan sonra bizi dinimiz tababatını dünyada birinci bulup, kay tarzda güzel manada mumun musulmanlar dinimiz talimatı esasında yolga koygallarını zikir kılıp ettik. Ötken sohbetimizde dünyada birinci bulup Müslümanlar şifahaneler kurganı, şifahanede bemarlarını davalaşını yüksek seviyede yolga koygallikleri, oşa şifahanelerde talim, yani ki tibbi talimler alıp barırganı, bundan başka halklar hem manfaat alganı, ve özleri kayıl kalıp kitaplarına yazganı doğrusu da yapırıp otgan edik. Bugün endi oşa dünyada mumun musulmanlar birinci bolup kurgan şifahanelerde bemarlarını davalaş adabları kandak bogarlığı doğrusu da söz başlayımız. Mumun musulman tabipler dinimiz talimatı esasları da tıp kesbini egellep, işlep, adamlarını davalaş cereyanıda hem şu dinimiz talimatlarını özlerini hayatlarına tatbik kılıp işgi gelirler. Bana şu işini hüttü namaz, roza kabı özlerine mecburiyetle bilgeler. Şu işini iman etikad men kılsa sevap alışını düşünüp yetkerler. Bu işte nuksanga yol koysalar, bu işini demek arkaya sürseler, hatta namazda nuksanga yol koygan ya ki arkaga surgan kabi günahkar bo'lishini ham bilganlar. Ana o'sha tabiblarga yana ulamolarimiz nasihatlar qilib, tabiblik odobi va boshqa gaplarni ham kitoblar qilib yozib o'rgatib berganlar. Bizning dinimiz ta'limoti bo'yicha tabiblar shunday keladi kitoblarda o'zi yaxshi ko'rgan, o'zi sevgan kishini davolash paytida qanchalik ahamiyatli bo'lsa, qanchalik puxta ish qilsa, qanchalik ixlos bilan ish qilsa, o'zini dushmanini davolayotganda ham shunchalik ahamiyatli bo'lish kerak. Shunchalik puxta ish qilish kerak. Shunchalik ixlos bilan ish qilish kerak. Bu tabib bu. Ana, Allohning dini unga shuni buyuradi. O'zi yaxshi ko'rgan odamni yaxshi davolab, o'ziga yoqmaganga bo'lmagur davoni berib, kasalini ziyoda qilish yoki uni kasalini tuzalishini orqaga surishga musulmon tabibning haqqi yo'q.
Gayri din ne deme yaptı? Düşmanı ne? Gayri dinden ham bu battar düşman. Ana düşmanga ham mu'min musulman tabi o şey özünü dostuga. En yakın kişisiga qanchalik ahamiyatli qarasa shunchalik ahamiyatli, qanchalik ixlos bilan davolasa shunchalik ixlos bilan davolash kerak deyiladi. Va bunga ana mu'min musulmonlar tabiblarimiz amal qilishgan. Kim kasal bo'lib kelsa, unga jonini fido qilib qarashgan. Ulamolarimiz shu Qur'oni Karim ta'limotlari, shariatimiz, hadislar asosida ularga yo'riqnomalar ham ishlab berganlar. Bizi diniy adabiyotimizda adabut tabib degan o'ziga xos bir yo'nalish bor. Tabiblarning odobi, ya'ni tabiblik qilish odobi. Shulardan bittasi bundan 1200 yil, balki undan ko'proq yil, 300-chi hijriy sanalarda Ishoq ibn Rohaway al-Marvaziy deb atalmış buyuk olim, bizi vatandoshimiz. Ana o'sha kishining Adabut Tabib degan kitoblari. Ana shunda tabibning shaxsi qanday bo'ladi? Tabobat ishini, tibbiyot ishini qanday oboradi? Bob-bob qilib ko'rsatgan. Avvalo deydi, tabib o'zini shaxsini mukammal qilsin. Pokiza yursin, tahoratli yursin, namozini vaqtida o'qisin, shariat ilmlarini va tibbiyot ilmlarini tinmasdan o'qib, malakasini oshirib borsin deydi. Mehnatiga ixlos qilsin. Bemorlarga o'ziga ehtiyoji tushgan din qardoshi, insoniylik qardoshini vakili sifatida hurmat bilan qarasin. Bemorlarning odobi ham o'sha yerda bor. Bemor bo'lganda ham o'zini odobi kerak. Bemorlik odobi uni ham keltiradi. Bemorni ko'rgani kelganlarning odobi qanaqa? O'zini ko'rgani kelganlar bilan bemor qanday odob asosida muomala qilish kerak? Hammasi yozib qo'yilgan. Ana o'shalarni tabiblar, mu'min musulmonlar o'rganib, tabiblik tabiblanigini qilganda o'sha odoblarga amal qilgan. Bemor bemor bo'lganda tabib bilan bo'ladigan muomalasida, o'zini ko'rgani kelganlar bilan bo'lgan muomalasida o'sha odobnomaga asosan odob qilgan. Boshqalar birovni bemor bo'lib qolganini eshitganida ko'rgani borishi kerakligini bilib, odob bilan ko'rgani borishgan, hammasi go'zal ravishda bo'lgan. Bemorlar nihoyatda katta ahamiyat bilan davolanishib, yaxshi bir, demak, baxtga, saodatga ega bo'lishgan. Xuddi mana shu holatni qadrini bilishimiz uchun musulmonlarni bunga amal qilganligini ahamiyatini bilishimiz uchun qarshi musulmon emas xalqlarni o'sha vaqtdagi holatidan ham namuna keltirishadi olimlar. Xuddi o'sha paytda biz aytayotgan paytda bundan 1000 yil oldin, 1100 yil oldin paytda bu dunyoni boshqa yerida unaqa gap yo'q edi. Usama ibn Munqiz degan bir pahlavon askarboshi odam bor. Shu odam Avropadagi katta askarboshi bilan bir safarga chiqib, yo'lda suhbatlashib ketgan ekan. Haligi odamning oti Franklin von Berin degan katta askarboshi ekan. Yo'lda ketayotib o'zini boshidan o'tgan bir qissani aytib bergan ekan. Bizi askarboshimizlarimizdan bittasi jarohatlanib, juda qattiq kasal bo'lib qoldi. Hech imkoni qolmadi. Shunda o'zimizni rohiblardan, diniy rahbarlardan eng kattasini oldiga borib iltimos qildik. Eng aziz odam, juda mashhur odam, shu odam bemor bo'lib hech ahvoli yaxshi bo'lmayapti. Siz borib bir ko'rib qo'ying deb yalindik, yorvordik. U bo'pti, borib ko'raman dedi. Biz hammamiz xursand bo'ldik. Shu katta ruhoniy odam borib bir nazar solib qo'ysa, bir dam solib qo'lini silab qo'ysa, shu sherigimiz xudo xolasa turib ketsa kerak degan umidman boryapmiz deydi. Borib kiribdi. Ali bemorni ko'ribdi. Unda qarab turib yumshoq sham olib kelinglar dedi deydi. Yumshoq shamni olib qo'liga burab-burab bir dumaloq qildi deydi. Ikkitasini olib borib haligini burniga suqib qo'ydi kasalni deydi. Kasal burnidan dam kirmagani uchun 2-3 xirqillab joni uzildi deydi. Ya o'ldirib qo'ydingiz-ku buni desa, ha tezroq olsin deb qilib qo'ydim dedi. Aniga.
Şuna akıllı yatmasın tezra olupsa olup kola vursun da bunu geç hem tıkıp koyup. Başka halatlarda hem şu. Bunun misalları cüda köp. Özleri aytadı, bu başkaları aytmaydı, tokumaydı. Özleri aytadı. Onlarını etikadı boyunca insan kesal olsa Allah'ını gazabıga, takdirini azabıga uçuragan deydi. Bundan hazar kılışadı. Yakın ediyen bormaslık gerek bunu. Çünkü Allah'ın gazabıga kaldı bu. Takdirini azabıga kaldı. Yakın borsa kesafatı uğradı. Şunun için bir marka organı barış, onu davalaşka urunuş, onu oşuran gaplar ularda begana yat narsa. Ana şimdi payıda Müslümanlar haligi halatını yüzüge keltirişge. Adab, ahlak, insaniyet yukarı derecede bu gelgeden. Hop, endi o'sha davolash ishlari davom etyapti. Tabib davolayapti. Bemor davolanyapti. Qadimdan, islomdan oldin ham hop, tabib bir bemorni davolaganda xato qilib qo'ysa nima bo'ladi? Degan savol chiqqan. Bunga har kim har xil gap aytgan. Ba'zi bir toifalar aytganki, agar tabib xato qilib bemorga nima zarar yetsa, tabibni ham o'ziga ham shuni zararini qilish kerak. Tabib xato qilib bir odamni qo'lini cho'loq qilib qo'ysa, uni ham qo'lini kesish kerak. Tabib xato qilib birovni o'ldirib qo'ysa, o'zini tabibni o'ldirish kerak. Bunday jamiyatlarda birov tabibchilikka qiziqmay qolgan. Chunki xato qilib qo'ysa, yo qo'li kesiladi, yo oyog'i, yo o'zini o'ldiriladi. Hech kim unaqa kasbni qilmaydi. Boshqa bir jamiyatlarda tabib nima qilsa qilaversin, javobgarligi yo'q degan. Bu yerda ham bir taraflamalik, tabiblar hech mas'uliyatni sezmaydi. Nimani qilsa, xohlasa qilaveradi, odamlarni tajriba qiladi bugungi kunga o'xshab. G'arbda shunaqa qolib, hozir nechtasi xo'rga tushdi. Odamlarni tajriba qildi. Musulmonchilikda-chi? Musulmonchilikda Allohning shariati bo'yicha tabibni mas'uliyati va nima haq huquqlari belgilandi. Tabib tabobatni qilib turib, ixlos bilan, demak, ishlasa dangasalik qilmasa, beparvolik qilmasa javobgarligi yo'q. Lekin beparvolik qilib kishiga, insonga zarar yetkazsa to'la beradi. Endi shu mana shu nuqta qiyin, to'la berish nuqtasi. Qanday ish qilsa tabibni beparvo bo'ldi deydi, qanday ish qilmasa urindi-yu ilojini qila olmadi deydi. Ana shuni ham bizning faqihlarimiz yechib bergan. Tabib urunib harakat qilib, tibda ko'rsatilgan hamma narsani qilsa, unda u javobgar emas. Shuningdek, tabib hali tajribadan o'tmagan bir ishni kasalni o'zi menga shuni qilgin deyapti. Yo, bizni tajribamizda yo'q desa, yo'q, menga qilaver shu iltimos senga deyapti, qarindosh urug'lari kelyapti. O'zi majbur qilib tabibni o'sha ishni qildirishga qilib, keyin kasalga zarar yetsa, kasalni o'zidan endi. Tabibni o'zi majbur qildi. Shuning uchun bugungi kunda xuddi shu qoida bo'yicha ba'zi bir kasallardan, qarindoshlardan tilxat olinadi. Bu o'sha musulmonlardan qolgan ishni davomi bu. Men o'zim bir narsa bo'lsam, o'zim javobgarman deb tilxat yozib bersa, keyin o'sha ishni qilgan. Ana mana shunaqa narsalar hammasi musulmon olamida ilmiy asosda, hali dunyoning biror yerida bo'lmagan paytida yo'lga qo'yilgan. Keyin jamiyatlar ko'payib, odamlar ko'payganda bugungiga o'xshab tabiblikni da'vo qiladiganlar ko'payib ketdi. Men ham tabibman, bunisi ham ko'ryapti. Shunda 311 hijriy sanada 930 yillarda milodiy hisob bo'yicha xalifa Muqtadir billa tabiblarni imtihon qilib shahodat orqali ishlashini yo'lga qo'ydirdi. Dunyoda birinchi marta. Tabiblarni imtihon qilib shahodat nomasi berib, o'sha shahodat nomasi bor ishlaydi, boshqasi tabiblik qila olmaydi. Qisa jinoiy javobgarlikka tortiladi. Birinchi Bag'dod shahrini o'sha imtihondan o'tkazishdi. Shunda aytadiki, mashhur hamma tan olgan tabiblardan, katta saroylarda ishlayotgan tabiblardan tashqari yana 860 kishi shahodat oldi. Bitta shaharda. Bag'dod shahrida. Demak, mashhur tabiblar nechta bo'lsa bor.
Malum joylarda ishlab ishidan hamma qoniqib turganlar yana nechta bo'lsa bor. Ulardan tashqari 860 kishi imtihon topshirib shahodatnoma oldi. Bitta shahardan, Bag'dod shahridan. Ulamolar aytadiki, xuddi o'sha kunda Yevropada bitta ham tabib yo'q edi. Yo'q edi. Ana shunday qilib ishlar yo'lga qo'yildi. Chiroyli bo'ldi, xayrli bo'ldi, barakotli bo'ldi. Ana mana shu demak ishlarni qilish bilan birga mo'min musulmon ummat tibni rivojlantirishda dunyoga eng katta hissa qo'shgan ummat hisoblanadi ilm borasida. Ya'ni turli kasalliklarni kashf qilish, ularni davosini izlab topish hammasida musulmon ummati peshqadam bo'lgan. Chunki musulmon bo'yicha tib sohasini mutaxassislari Rasul Akram alayhissalatu vasallamning qaysi dard borki davosi bordir degan hadislarini mahkam ushlashib olgan. Dardni tushirgan Alloh davosini ham tushirgandir. Davo dardni topsa kasal tuzaladir degan hadis bor. Shuning uchun nomiki kasal bo'lsa tuzalishi kerak degan tushuncha bilan ish qilishgan. Shuning uchun dunyodagi barcha o'zlariga yetib kelgan kasalliklarni o'rganib, ilmiy tahlil qilib, tajribadan o'tkazib davosini topishgan. Davosini topishgan. Buni endi aytib oxiriga yetkazib bo'lmaydi. Nihoyatda ko'p narsalar kashf qilingan. O'sha musulmon madaniyati rivojlanguncha dunyoni barcha taraflarida yakkam dukkam 5ta 6ta kitob bor edi xolos. Musulmon tabiblar haligini olib o'qishgan, Jali Yunusning kitobi, palonchining kitobi, islomchining. U tib kitobimi, falsafami ajratib bo'lmaydi. Odamning sog'lig'i, uni to'g'risida gap bor-u, bir qoniqarli narsa yo'q. Shuning uchun o'zlari kitob yozishni boshlashgan. Kitobni ko'p to'lg'izish o'rgan musulmon olamini. Tibbiyot bo'yicha kitoblar. Juda ko'p narsalar yozilgan. Kasallarga shifo yozilgan, hamma narsa qilingan. Bitta mana bizning buyuk vatandoshimiz Ibn Sino rahmatullohi alayhini oladigan bo'lsak, shu kishini kitoblari juda mashhur bo'lgan. Ko'p kitob, bitta kitob misol uchun Qonun fit-tib degan kitobi Yevropada 700 yil darslik bo'lgan. 700 yil Yevropa tib bo'yicha Ibn Sinoning kitobidan boshqa kitobni bilmagan. Qayta-qayta chop qilishavergan. O'sha Jali Yunus nimani Yunonni katta faylasufini ham bir tib kitobi bor ekan, bir marta chop bo'lgandan keyin to'xtagan. Ibn Sinoniki to'xtamasdan chop bo'lavergan. 700 yil Yevropaga Ibn Sino ustozlik qilgan. Bugungi kunda yevropaliklar shuni biladiganlari, dunyoda Ibn Sinoning kitobicha ko'p o'qilgan kitob yo'qdir deyishadi. Ana, mana shunaqa holatlar. Endi mana shunday katta, keng ko'lamda oborilgan ilmiy kashfiyotlar, tibbiyot bo'yicha yozilgan kitoblar, qilingan amaliyotlar hammasi demak qolgan. Endi uni asta-sekin, asta-sekin musulmonlar o'sha yuqoridagi dinni to'g'ri tushunish saviyasidan pastlashib, dindan uzoqlashib, tibdan uzoqlashgandan keyin yevropaliklar ularning qo'l yozmalarini o'qib o'rganib, rivojlanib, ancha ishlarni qilishdi. Hozir endi juda o'tishib ketdi. Lekin shu yerda ko'pchilik ahamiyat bermaydigan bir narsa bor. Shu musulmonlarning kitobini o'qib, o'rganib, shundan fikr olib, uni hayotga olib chiqib qilib, men musulmonlardan o'rgandim demasdan man qildim deyishgan. Bunga o'sha o'zi yevropaliklar, jumladan kecha ham gapirganimiz mashhur sharqshunos Zigrid Hunke xonim hujjat dalil bilan keltiradi. Aytadiki, 1924 yilgacha butun dunyo insonning qon aylanish sistemasini ispaniyalik Cervantes degan odam va angliyalik Harfi degan odamlar kashf qilgan deb yurishar edi. Butun dunyo shuni tan olgan, hamma yerda shu yoziladi, shu chiziladi, shu aytiladi. 1924 yili Misrlik
Abdulmun'im Tantavi degen aspirant yigit bir kol yazmanı o'rganib doktorlik dissertasiyasini Germaniyada yoqlaydigan bo'ldi. İş boshlandi. U qo'l yozmani o'rganib, hammasini qilib kelib. Endi imtihon boshlanganda aytdiki, dunyoda insonning qon aylanish sistemasi bo'yicha Jalinus aytgan gap noto'g'ri ekanligi, to'g'risi qanday ekanligini Müslüman alim İbn Nafis degan kişi keşf qilgan degan xulosani çıkardı. Haliga ayol aytadi, hammamiz dahshatdan qatib qoldik deydi. Bu qanaqa gap? Biz 1616 yildan beri odamlarni aldab yurganmidik? Buni servatis qilgan yoki harfi qilgan deb. 1616 yil shunga gapirib yurdik. Bu bola kelib Misrlik bir manqa bunaqa gapni gapiryapti. Ehtimol bu o'zicha bu narsalarni qilgandir. To'xtaylar deb haligi ilmi ishni to'xtatib qo'yib deydi, hammamiz kutubxonaga yugurdik deydi. Kim bo'lsa mana shu ishdan xabardor kitob varaqlashga tushdik deydi. U yog'ini qarasak ham shu bolaning gapi to'g'ri chiqyapti, bu yog'ini qarasak ham deydi. Oxiri hammamiz yana yig'ilib, ha mana shu Abdulmun'im Tantaviyni gapi to'g'ri, doktorlik dissertatsiyasi bunga unvoni berilsin dedik deydi. Ana bitta musulmon odam bitta qo'l yozmada kashf qilib ketgan narsani bular o'qib olib 300 yil, 400 yil, 500 yil keyin man qildim deyishgan. Xo'p, bizda hozir bo'g'in kasalli, bo'g'inlar shamollashini nima kasal deymiz? Bot kasal deymiz, bot kasal. Bot degani bir ajnabiy pot degan odamning nomidan olingan. U mashini men kashf qildim degan. Aslida buni Zahroviy degan musulmon odam kashf qilgan. Haligi holat. Yana bir qancha shunaqa dalillar bor, buni gapirib, gap cho'zishning hojati yo'q. Dalil, hujjat haligi gap. Musulmonlarni qilgan ishidan boshqalar man qildim deb foydalanganligini o'zlari, ularni o'zlari isbot qilib, gapimiz yolg'on ekan, rosti bunaqa ekan deyishyapti. Xo'p, mana shu ishlar hammasi, demak, musulmonlarni o'sha tibbiyotga qanchalik ahamiyat berganliklarini bildiradi. Ibn Sino, boshqa ulug'larimiz osmondan tushib qolgani yo'q ular. Shu yerda tug'ilib, yerda o'sib, mana shu Buxoroda, u yer bu yerda shu tib madrasalarida o'qib, ustozlardan dars olib, o'rganib bo'lgan. Bittagina O'rta Osiyo bo'yicha Ibn Sino o'zi tabib bo'lgan emas. Kimdandir o'rgangan, kimdandir o'qigan, kimdandir shogird tushgan, kitobini o'qigan, tahlil qilgan, keyin borib Ibn Sino bo'lib tanilgan. Bularni ham biz yaxshilab o'rganishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, jarrohlik ishlari boshqalarini demak bajarish uchun imtihon, tabiblarni imtihondan o'tkazish yo'lga qo'yildi. Avvalgi aytganimizdek, imtihon olib shahodati bor tabiblik qiladi, qolganini to'xtaydigan bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning nomi bilan palonchi pistonchi imtihondan o'tdi. Buni bilimi yaxshi ekanligi, tajribasi durust ekanligi, tabiblik qilishga layoqati borligini tan oldik. Bunga palon narsalarga ruxsat beramiz. Misol uchun aytyapti, men o'qigan nimada tomirlarni ochishga ruxsat beramiz deyapti. Bavosirni kesib olib tashlashga ruxsat beramiz deyapti. Jarohatlarni tikishga ruxsat beramiz. Palonchiga ruxsat beramiz, bolalarni poklashga deyapti. Bolalarni poklashga degani o'g'il bolalarni xatna qilishga. Ko'ryapsizlarmi? 1200 yil oldin xatna qilishga shahodatnoma kerak ekan. Bolalarni, o'g'il bolalarni xatna qilishga imtihon topshirib, shahodat olib, katta tabiblardan ruxsat olgan odam kerak ekan. Biz bunga mana shu ishlarni qilishda Allohdan qo'rqishga, doimo malakasini oshirib borishga, ustozining maslahatidan foydalanishga nasihat qilamiz deb yozib qo'yibdi. Mana bugun biz ham bolalarni kim ko'ringanga, demak, xatna qildirmasdan shahodati borga xatna qildirishni yo'lga qo'yishimiz kerak hozir. Hozir uncha kamayib qoldi, boshini boshqa vaqtida noto'g'ri kesib qo'yib, bolalar kasal olib, har xil holatlar bo'lgan. Bu nozik narsaligini bobolarimiz asrlar osha avval bilib, mana hujjatlashtirgan ekan bularni. Ana o'sha hujjatni olganlar, demak, ishlashgan, hamma narsalarini yo'liga qo'yishgan, hammasi go'zal tarzda, demak, yuragiga chiqqan. Dorishunoslikni birinchi musulmonlar tashkil qilgan.
o'simliklardan, ximiyoviy moddalardan dorini qilishni musulmonlar tashkil qilgan. Dori ichish qiynalganlarga suyultirib dorini shirin qilib berishni ham musulmonlar qilgan, uni sharob deb atishgan. Sharob ichimlik. Yevropaliklarning tili kelmasdan sirop deyishgan. Hozir biz hammamiz o'sha sirop desa ularni gapi deb tushunamiz, lekin aslida bizi gapimiz u. İçimlik degani. Quruq dorini icha olmaydi odamlar, shuni suyultiradi, shakar qo'shib shirin qiladi, sharob bo'ladi. Sharobni ular tili kelmasdan sirop deyishgan. Hozir yana shunaqa bir gap aytsam hammalarni sayron qilasizlar. Hozir men so'rasam apteka degani nima degani desam hamma dorixona deydi. Lekin o'zi apteka o'zi musulmoncha gap. Dorixonalarni dunyoda birinchi bo'lib musulmonlar tashkil qilgan. Dorixonada nima qilgan? Dorilarni kichkina-kichkina xaltalarga solib qo'yganda kelganlarga nimaga o'rab bergan. O'sha xaltalarni takka deydi. Ha, Abu Takka degani o'sha takkalari ko'p do'kon degani. Ana shuni ular ayta olmasdan apteka deyish bo'lgan. Nemislar hozir ham apoteka deydi, yozib qo'ygan hamma yerga apoteka deb yozishadi ular. Demak, Abu Takkalar bu dorixonalar. Musulmoncha nom. O'sha dorixonalar Bag'dodda boshqa shaharlarda bir shaharda 370 ta, 380 ta dorixona bo'lganda, nariyoqda hech narsa bo'lmagan. Dorixona nimaligini bilishmagan. O'sha Zingret Hunke aytadiki, Paris tib kulliyasini dunyoda eng kichkina kutubxonasi bor edi deydi. Bir dona kitob bor edi deydi. Lekin bu kitob juda qimmatli edi. Hattoki o'sha vaqtning podshosi mana uncha kumushni, mana uncha sof tillarni haq qilib berib, o'sha kitobdan bitta nusxa ko'chirtirib olganida o'zimni oilamda foydalanaman dedi. Uni avaylab aslasharida hamma yog'ini urashib qo'yganida, undog'ida, bundog'ida deb kelib-kelib, bu kitob qanaqa kitob desa, musulmon tabib roziyining kitobi edi deydi. Ana kitoblarning qadri boshqalar. Biz bularni bilishimiz kerak. Biz musulmonmizligimiz faqat namoz o'qish, roza tutish, Xudoyati Qur'on, zikr bilan chegaralanib qolmasligini bilishimiz kerak. Masjidga kirib musulmon bo'lib, shifoxonaga borib, o'zimizni kimligimizni unutib qo'ymasligimiz kerak. O'sha yerda o'sha odobimizni saqlashimiz kerak. Nafaqat tibbiyot bo'yicha, balki hayotning hamma sohasida sodiq odamlar bo'lishimiz kerak. Foydali odamlar bo'lishimiz kerak. O'sha yerda o'zimizni musulmon inson sifatida qanday tutishimiz kerakligini bilishimiz kerak. Bozorga kirsak, sotuvchi oluvchidan iborat bozor. Orada dallol ham bo'ladi. Demak, musulmon sotuvchi bo'lish kerak, musulmon xaridor bo'lish kerak, musulmon dallol bo'lish kerak. Namozni o'qib chiqib bozorga boraver, uchovi bir-birini aldamasligi kerak. Yolg'on gapirmasligi kerak. Tarozidan urib qolmasligi kerak. Yo'lga chiqsa yo'lovchimiz va haydovchimiz bor. Orada yana kim bor? Demak, yo'lovchi yo'lovchining odobini bilish kerak, haydovchi haydovchining odobini bilish kerak. Musulmonchilik bo'yicha ish ko'rish kerak. Ikkovi bir-birini haqqini poymol qilmasligi kerak. Bir-birini haqqini urmasligi kerak. Yo'lovchi haq bermasdan qochib tushib ketmasligi kerak. Haydovchi undan ko'p olmasligi kerak. Hammasining odobi bor. Mana shu haqiqatlarni bilishimiz kerak. Bizda ana shu noto'g'ri tushunsa, masjidga kirib namoz o'qib chiqsang bo'ldi. Ramazon kelsa bir amallab ro'zani o'tkazib olsang, u yog'i 11 oy o'zing bilasan. Unaqa emas. Men mana shu tib sohasida ko'p gapirdim, chunki odamlar shuni tushunsin. Tib sohasi nima bo'lsa, boshqa sohalar ham shu. Savdo sohasi ham, tijorat sohasi ham, yo'l sohasi ham, dehqonchilik ham, korxonada kasbkor qilish ham hammasi shunaqa. İnşallah yana sohbatlarimizni davom ettiraveramiz. Alloh subhanahu va taolo dinimizni yaxshilab qunt bilan o'rganib, unga ixlos bilan amal qilib, hayotimizni barcha sohalarida yuksak darajalarga erishishimiz, go'zal musulmon namunasini namoyon qilishga muvaffaq bo'lishimizni o'zi nasib etsin. Buyuk Ramazon oyida olib borayotgan ushbu ma'rifiy sohbatlarimizni samarasini mo'r ko'r qilsin. Hammamiz bulardan foydalanib, oilamiz, ahli ayolimiz, qavmi qarindosh, yori do'stlarimizga ham aytib, go'zal bir odobli insonlar bo'lishimizda Alloh taoloni o'zi yordamchi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا رب العالمين O'zing ushbu tilovati Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'minu mu'minotlarni bahramand aylagin. Xususan bizning vatanimizdan o'tgan mu'min va mu'mina bandalarini, ushbu dahadan o'tganlarni, bu masjidni qurib o'tganlar, bu yerda ibodat qilib o'tganlarni, hozirda o'zingga qo'l ko'tarib duo qilib turganlardan o'tgan barcha azizlarini Parvardigora bahramand aylagin. Ularni g'ariqi rahmat, shoistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, amali solihlarini hamroh aylab, ularni yo'qlab qilayotgan bizning duolarimizni haqlarida qabul qilgin va oxiratlarini obod bo'lishini nasib etgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz. Biz ojiz bandalaring ulug' Ramazon kechalarining birida o'zingning uylaringdan bir uy bo'lmuş ushbu muborak masjidda Taravih namazıda, hatmi Kur'an esnasıda, özünge kol uzatıp dua kılmaktamız, perverdigara özün bu dualarımızını kabul eylegin. Kündüzleri umut bulan tutuyetken rozalarımızını kabul kılıp, acrini, sevabını köpeytirip bergin ve ahirette bizlerge şefaatçi buluşunu nasip etkin. Keçeleri bedar bulup kılıyetken hatmi Kur'anlarımızını hem perverdigara kabul eylegin. Qur'oni Karimni bu dunyoda bizga hidoyatchi, oxiratda shafoatchi bo'lishini nasib etgin. Xalqimizga Ramazon oyida Qur'onni, xatmi Qur'onni uyushtirgan imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavalli, masjid hay'ati a'zolari, bu ishga bosh-qosh bo'layotgan, ishtirok qilayotganlarni hammalarini dining uchun, diyonat uchun, el-yurt uchun, xalq uchun qilayotgan xizmatlariga ajr-savoblarini ko'paytirib bergin. Doimo bu masjidni obod bo'lishida xayr barakada bosh-qosh bo'lishlarini nasib etgin. Oilalari bilan tinch omon sog'salomat qilgin. Alloh xalqimizga Qur'onini tajvid bilan go'zal tarzda xatimda o'qib berayotgan qaridamlarimizni o'zing hifzi himoyangda asragin. Sog'salomat tinch omon qilgin. Zehnlarini yana ham o'tkir, hafizalarini ham yana baquvvat qilgin. Uzoq yillar elda, yurtda, xalqda, vatanda Qur'on nurini taratib boradigan mashhur qorilarimizdan bo'lib borishlarini nasib etgin. Bu kishini tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Qorilarimizga o'xshash qorilarimizni soni sifatini doimo ziyoda bo'lib borishini nasib etgin. Alloh bu masjidni obodonchiligiga hissa qo'shgan va qo'shayotgan mu'min va mu'minalarni hammalarini O'zingni baytingni obod qilish uchun qilgan xatti-harakatlari, sarf-xarajatlari, himmatlari, g'ayratlarini ajrini, savobini ko'paytirib bergan. Ular san uchun bu dunyoda bir uyni obod qilib qurgan bo'lsalar, san ular uchun jannatda har birlariga qasrlarni Alloh qurib bergan. Bularni qilgan harakatlari yu xarajatlarini zarrasi ham qolmasdan barchasiga ajr-savoblarni ko'plab olishlarida o'zing madadkor bo'lgan.
bu azizlerimizge okşayış, himmetli, gayretli, mumun, musulman bandaları, insanları, sifatları ziyade buluşunu nasip etken, Allah özünden yalvarıp soruyumuz, üşbu korku tarif oturgen azizlerimizne aile azaları, barışakaları bulan tinç aman sağ salamat kırgın, bemarlarımızga berçelerge şifayı kamul bergen, misafiri barlarının misafirini hazır kılgın, müşkülü barlarının müşkülünü asan eylegin, hacetlerinin hacetini rava eylegin, farzan talepçilerine koşa koşa farzanlarını bergin, ilim taraftakilerine ilm-i ladun, ilm-i rabbani bergin, imtihanlardan yakşı otup, yakşı okuşlarını okup, uluk insanlar bulup, vatanımızga, halkımızga, dinimizga hizmet kıladıkların buluşlarını nasip etgin. Allah özünden yalvarıp sorayımız, barcha işlerimizni o'ngidan keltirgin, oson qilgin, ravon qilgin. Kasb-kordagi, ticaretdagi, barcha hunardagi kişilerimizni, mehnatlarini samarasi mo'l ko'l bo'lishini nasib etgin. Dasturxonlarini to'kin-sochin qilgin, turmushlarini farovon qilgin, o'zlarini bergan ne'matlaringga shukr qilib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin. Alloh buyuk Ramazonning sharofatidan xalqimiz, vatanimiz, elimiz, yurtimiz hammamizni boshimizdan rahmatingni yog'dirgin, mag'firatingni yog'dirgin. Bu ayda uluq ibadatlarını kılıp günahlarımız keçirilgen halda çıkışımızı nasip etken. Yani eğer Ramazanlarga sağ salamat dinç aman gelişimizde parvardigara ozin tamamen açıp olgun ve onda bundan hem yakşı halatta ibadatlarını ada kılışımızı nasip etken. Allah ozinden yalvarıp soruyumuz. El yurtni tinç aman kılgın, aziz vatanımızı cennet mekan kılgın, halkımızın özünün razılığını tapadıgan halklardan buluşunu nasip etken, barçalarımızı imanda, İslam'da sabit kadem kılgın, özünün hidayetinden ayırmagın. Rabbana etine fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kine azaben nar ve sallallahu ta'ala ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve rahmetike ya erhamer rahimin.